Ha, ke. Ya assalomu alaykum rais buva, yaxshimisiz? Va alaykum. Tinchmisiz aka? Ha, ishga bormabsiz, bu ishga xona borsam yo'q deb aytdi. Kayfiyatingiz yo'q, tinchlikmi? Bir yomon tush ko'ribman. Yo'q, kimni ko'rdingiz? Otamni ko'rib yuribman tushimda. Ha, nima deydi ota? Ota bu yoqqa kel bolam, bu yoqqa kel deydi. Nima qildimi? Necha kirdingiz rais buva? 70 ga kirdimda. Ha, 70 ham to'yda endi rais buva. Ya, Ya hazil. men hali 80-90 ga kirishim kerak. Ya hazillashdim. Ya. Hazillashdim rais buva, rais buva hazil rais buva. Ya. Mabodo da endi. Mabodo. Ketib qolsangiz endi mabodo da endi mabodo. Qaynonam so'rasa yo'q deb aytavering. Men Aka shu maymunlar nima uchun banan yaxshi ko'radi bilasizmi? Ha yo'q, bilmadim uka, nima uchun? Ha, bilmaysizmi? Yo'q, yo'q, bilmayman. Ha, unda men boshqa maymundan so'rayman. Rahmat. Ya, qanday? Ha, ha, Assalomu yaxshimisan? alaykum. Sog'lig'ing yaxshimi? Rahmat. Mazang yaxshimi? Rahmat. Ha, nima shoshib poshib kelyapsan? Uyingizga borgan edim. Xo'p. Qaynatam qani dedim. Ha, Qaynonam aytdiki, qaynatang bankka qo'ygan omonat pullarni olishga ketdi dedi. to'g'ri, Shunga to'g'ri. shoshilib kelayotgandimda qaynata, shunga Ha, yaxshi, yaxshi. 100 ming pul berib tursangiz, hali uyga kartoshka, parishka, piyoz degandek mayda chuyda sal endi ko'rib turibsiz-ku. O'sha 100 ming hozir qayerda olaman? E? Pullarni nima qildingiz? Bankdagi olgan. Oldim, oldim. Xo'p. Oldim. Xo'p. Keyin hammasini choyxonaga bordimda. Ha. Choyxonada choy ichib o'tirib hamma pullarni sanab ko'rdim. Xo'p. Qo'ygan omonatlarim hammasi, pullarim hammasi joyida ekan. Xo'p. Ha, qaytarib topshirib hozir chiqib kelyapman yana. Ya tavba qildim. Bankdan olib yana bankka qo'ydingizmi? Ha. Nimaga? Kecha tushimda, uxlab tushimda o'sha omonat pullarim yo'qolib qolibdi. Aha. Ertalab turdim, shoshib keldimda bir issiqda o'chirib turib pullarimni oldim. Keyin qaytarib sanadim, hammasi joyida. Olib borib qo'ydim joyiga yana. Endi turadi-da yana. Ha, 100 ming berib tursangiz bo'lardi, pas. Ya. Ustoz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustozim meni, ustozim. Sog'laring yaxshimi, tinchmi? Oyoqqa nima Voy, voy, qildi voy, oyoqqa? Oyoq qayrilib ketdi. Orqaga muzib kerak. Yo'q, yo'q, yo'q. Suyuq oyoqimiz bu oyoq. Nima bo'ldi? Sindimi? Sindimi? Yanga qoqdimi? Yo'q, choynak tegdi. Ushlab oldimi? Ha. Umringizdan bergan bo'lsin. Ye. Qo'y brachka. Qo'lga nima qildi qo'lga? Oyoqqa de, aka. Oyoqqa. Ha. Suyuq oyoq.